こんにちは。レギュラー満タンでよろしいですか。はい、レギュラー満タンで。はい。はい。お願いします。現金、カードどうしましょう。カード。カード。はい。カードお借りしていいですか。カード、はい。いらっしゃいませ。はい、どうぞ。はい、お願いします。はい。Assalomu alaykum. Mana biz zapravka keldik. Hay, aりがとうございます。Chekdi. Mana zapravka, Yaponiyaning zapravkasi qaranglar. Ajoyib. Antiqa. Tepada turadi. Bu yerda mana yozilgan sifralar. Qanchasi nech pul? 3 xil, 4 xil zapravka benzinlari bor, regular. Ya'ni oddiy qizili, keyin yashili bor. Yashili dizel menimcha, keyin sarig'i bor. Hay oku bu ya'ni juda ham qimmat va kuchlisi. Bizardiki 95 dan. Hay. こちらサインお願いします。はい。はい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。Mana zapravka qilib oldik. Mana qalblarini joyiga qo'yadi. Full bo'ldi hozir. Nech pul bo'ldi shu zapravkamiz? Hozir ko'ramiz. Mana shunaqa maydagina mopedga masalan 569 yen. Bu ya'ni o'sha $5. Necha litr ketdi? 4 litr 22, 4 2 litr. Mana shu bilan 200 kilometr ziyodroq yuraman-da. Shunaqa ekonomichniy skuterlar bor. Chetroq olay. Bu zapravkalarda azizlar, mana qarang, moykalari bor. Ko'rishingiz mumkin. Sochiqlar osib qo'yilgan. Mashinani mana bunaqa car wash deb yozilgan, mana shunaqa moyka qilsa bo'ladi. Narxini bilmadim. Mashinam yo'q, biror marta moyka qilmaganman. Xo'p, mana bu yerda mana balonlarni almashtirsa bo'ladi. Kirib dam olayotgan joy. Suv apparatlari bor ichkarida. Suv olsa bo'ladi. Tualet bor mana bu yerda mana. Keyin mana vulkanizatsiya, balonni dam beruvchi apparat. Burada balonlarni almashtiradi. Har xil remont qiladigan. Men o'zim baykimni yog'ini ham mana shu yerga almashtiraman. Qiziq. Shunaqa. Narxiga kelsak azizlar, mana narxi bu yerga yozilgan. Kursni yozib qoldiraman videoning tagida, qarang. Mana 133 yen oddiysi regular, 144 yen high oku, bu ya'ni 95 bizni tilda. Keyin 112 bu dizel. Hashtag'angi farqlar. Eneos zapravkasi. Zapravkalar har xil. Shell degan zapravka ham bor. Bu benzini menga juda yoqdi. Shell'niki yaxshi tortadi. Men hozir nimaga ketyapman? Pul yuborishga ketyapman. Pulni yuborish kerak. Uenoga boramiz azizlar. Mana shu yer hozir Gopro degan stansiya, bu ya'ni Ikebukuroga yaqin. Nimaga boramiz? Uenoga boramiz birgalikda. Qani ketdik bo'lmasa. Kamerani aylantiraman.
Sizlar yo'lni ko'rib boringlar, meni avtomni ko'rishdan yo'lni ko'rish mantiqi bo'ldi kerak. Mana hozir yetib keldik ofisga. Ofisimiz mana bu yerga, mana bu zdaniyada 4-etajda. Mana shu zdaniya. Mana shu yerda joylashgan. Bu yer Ueno stansiyasidan где-то bir 6-7 minut uzoqroqda. Assalomualaikum. Ketdik, yangiliklar aytmaysizmi? Hozir rais odasizmi? Ha. Yangilikda ayting, nima bo'lyapti bu Yaponiyada? Yaponiya inqirozga uchragan. BSI-chi, BSI? BSI hozir joyida. Joyida? Ha, rahmat. Mana akasi. Qo'yvazlar, mana tugadi, pulni berdim, yubordik, mana ofisdan chiqdik, BSI korxonasidan. Hozir endi uyga boramiz. Shu bilan bu videomiz tugadi. Keyingi videolarga uchrashguncha xayrasizlar. Agar kimga maska yoki spirt kerak bo'lsa, yozinglar, sotayotganlar bor ekan, gaplashamiz. Mayli.